Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi video roligimizda hammamizga tanish bo'lgan iste'dodli va jozibador aktrisa Dilnoza Kubayeva haqida ma'lumot beramiz. Aktrisa Dilnoza Kubayeva 1986-yil 22-noyabrda Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Uning oilasida 4 farzand bo'lib, u 3 o'g'ilning ichida yagona qiz bo'lgan. Dilnoza yoshligidan aktrisalikka qiziqqani bois o'zi o'qigan maktabdagi tadbirlarda juda ham faol qatnashgan. Ana shunday qiziqish va intilishlari orqali Dilnoza Kubayeva maktabni tamomlagach Abdulla Qodiriy nomidagi O'zbekiston san'at va madaniyat oliygohining aktyorlik fakultetiga o'qishga kiradi. U oliygohni tamomlagach teatrda ishlay boshlaydi. Keyinroq filmlarda suratga tushish uchun juda ham ko'p takliflar oladi. Dilnoza Kubayeva 2005-yilda Kelgindek kuyov filmida o'zining kinoaktrisalik sifatidagi ilk rolini o'ynaydi. Shundan keyin u birin-ketin bizga tanish. Telba, Jazo, Kechikkan hayot, Kelgindek kelin va hokazo filmlarda qatnashadi. Ayni shu filmdagi rollari orqali u xalqda juda ham yuragidan joy oladi va taniladi. Bundan tashqari aktrisa teatrdagi faoliyati orqali o'nlab spektakllarda ham turli obrazlarda yaratgan. U faoliyati davomida ko'pincha kelin obrazida namoyon bo'lgan. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida. Dilnoza Kubayeva 2008-yilda Shuhrat ismli insonga turmushga chiqqan va 2009-yilda o'g'il farzandlik bo'lgan. Bir necha yil o'tib uning turmush o'rtog'i og'ir xastalikka chalinib vafot etgan. Haligacha aktrisa Dilnoza Kubayeva boshqa turmush qurmagan. Dilnoza o'zining aktrisalik faoliyatini ko'rsatib, bir necha nufuzli mukofot va ordenlar bilan taqdirlangan. Hozirda 31 yoshdan oshgan Dilnoza Kubayeva O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrida aktrisalik sifatida o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Do'stlar, video rolik shu yerda o'zini xosiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, har doimgidek like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni ham aslo unutmang.